Mana dostlar, 12 metrlik stoykaga 6 ta pahlavonni yotqizib qo'ydi. 7-chi pahlavon topolmay qoldi, to'g'risi. Odam ko'tarmaydi, ushamaydi deyin. Bu har bittasi hozir 200 kilodan bo'lganda ham bular hozir 1,5 tonna bo'lsa kerakmi? Deb hazillashib gapirib yubordim. Necha tonnaligini ekan. Do'stlar, addushin. Ovashi 6 kishi necha kilo vesi bo'ladi? Kommentariy yozib qoldiringlar. Topalsalaring sizlarga bitta 100 dollar podarkaga qo'yaman mashinani. Bir pochkasi olsam berib yuboraman jab bo'lsa. İlhom aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, odam ko'tarmaydi deydilar, mana ko'taryapti aka. Necha metr aka orasi mana shu yerda? Aka, orasi 12 metr. Aha. Bundaqasi 27,5 metr. Uzunligi 27,5 metr. U degani 400 kvadrat degani. 400 kvadrat. 400 kvadratni mana shu 12 metrga osiltirib qo'ydi. Mashina o'ziga ushlab turibdi. Ushlab turibdi. Eni necha metr aka? Bunaqasi 38 metr. 38 metr. Aka, necha kunda bitqizishdi? 15 günde bitti, Xudo xohlasa mana bugün bitti, 15 gün bo'ldi. 15 gün bo'ldi. Aka, tomini ham yopib berasizlarmi? Tomini yopib tunkan zakaz qilib qo'yganmiz, ertaga ertalab salqinda keladi, bolalar boshlaydi. Xo'p, aka, kvadratni necha pullan tunikasiz? O'zini yopib berish. Tunikasi yopib berish xizmati bilan 220 mingdan qildik. Ha, tunikasi bilan 220 mingdan qilib beryapti. Tunikasini olib kelib beradi, qotirib xizmat, qotirib berish xizmati. Eng arzon necha pul xizmatlari, misol uchun? Yengiroq kishiroqlarni qilib bersanglar. Kishiroqlarni 100 mingdan boshlab qilib beraveramiz. 100 mingdan boshlab qilib beraverasiz. Oybek Qosimovda qilsangiz bonus qilib berasizmi? Qilamiz. Addushi. Javob. Gapga gap. Gapga gap. Do'stlar, fikrlaringizni yozib qoldiring. Qaysi tom yaxshi? Konteynerdan qilgan yaxshimi? Ugonlidami yo taxtadami? Endi taxta enayning narxini olib ketadi deyishdi. Ugonlidan narxiga, tomdan narxiga sen tomni yopib olasan deyishdi. Hozirgi paytda O'zbekistonda eng arzon bo'lgan tur mana shu ustalar do'stlar, jazirama issiqda 45 gradus issiqda tomda va shundan ham issiq bo'lsa kerak. Mana ro'molchalarni tupurib-tupurib bo'ynimizga osiltirib yuribmiz do'stlar. Bular bechora ishlashyapti. Mana shu ustalarga like qo'yib, "Maladets O'zbekim" deb yozib qo'yinglar do'stlar. O'zimiz O'zbekistonni rivojlantirish uchun mana shular. Xudo xohlasa mana shu joy katta bitta zavod bo'layapti. Kichkinagina o'sha 27 ga 33 metrlik zavodni inshaalloh mana shu zavodga mana shu nimani qurishyapti. Sizlarga ham mana shunaqa tom yopish xizmati kerak bo'lsa, pastdagi nomerga aloqa qilib ko'rasizlar. Sog' bo'linglar. Вообще yonib ketdim.